So'nggi bir necha kun ichida ijtimoiy tarmoqlarda go'yo Zomin tuman hokimini tanqid qilgan jurnalist ichki ishlar xodimi yordamida raqamsiz avtomobil bilan Toshkentdan o'g'irlab ketilgani haqida xabarlar paydo bo'ldi. Ko'pda kunduz kuni o'zim istiqomat qilayotgan domning hovlisidan raqamsiz mashinada 2019-yilning 11-iyun kuni kech soat 14:30'larda o'g'irlab ketishdi. Tanqidiy chiqishlari bilan mashhur bo'lgan jurnalist va inson huquqlari faoli Malohat Eshonqulovaning aytishicha, 11-iyun kuni uni Chilonzor tuman ichki ishlar boshqarmasiga kelish uchun chaqirishadi. Soat 16:00'larda jurnalistning uyiga Chilonzor tuman ichki ishlar bosh boshqarmasi terrorizm va ekstremizmga qarshi kurashish boshqarmasi xodimi Ijodbek Turg'unov chaqiruv qog'ozini olib keladi va uni o'zi bilan birga boshqarmaga borishi kerakligini aytadi. U jurnalistga raqamsiz oq mashinaga o'tirishni buyuradi. Men unga ishonib mashinaga o'tirdim. Lekin uni o'zi mashinaga o'tirmadi. Yonimga fuqaro kiyimidagi qandaydir bir barzangi yigitlar o'tirdi-da, mashinani tezlashtirib meni olib qochib ketdi. Turg'unov qayerda qoldi dedim, gapirishmadi. Umuman menga hech narsa deb gapirishmadi va meni shu taqlidda o'g'irlab olib bordi. Yo'lda Eshonqulovaga avvaliga uni Zomin tumaniga olib ketishayotganini aytishgan. Biroq yo'l-yo'lakay Jizzax viloyat ichki ishlar bosh boshqarmasiga olib ketishayotganini ma'lum qilishgan. Jurnalistni Jizzax viloyat ichki ishlar bosh boshqarmasi tergovchisi Bobomurod Erkinovning oldiga olib kirishadi. Malohat Eshonqulova advokatsiz gapirishdan bosh tortgan. Bobomurod Erkinovning oldida 1.5 soat ushlab o'tirishganidan so'ng unga ertaga 12-iyun kuni advokatingiz bilan keling deb qo'liga chaqiruv qog'ozi tutqizishgan. Shundan so'ng uni o'z ixtiyoriga qarshi ravishda Jizzaxga olib kelgan 2 shaxs yana o'sha raqamsiz mashinada Jizzaxdan Toshkentga qatnovchi mashinalar turargohiga olib kelib qo'yishgan va taksi haydovchilarining biriga qo'liga 40 ming so'm berib, jurnalistni Toshkentdagi uyiga olib borib qo'yishni tayinlashgan. Bu o'g'irlik edi haqiqiy o'g'irlik edi. Yo o'zbek tilida buni boshqa nomi ham bormi? Nima deb atash mumkin? Tergovchi aytadi, biz sizni tergovga chaqirtirdik dedi. Bobomurod dedi, siz meni tergovchiga chaqirtirmadingiz. Siz meni o'g'irlab olib keltirdingiz desam, unaqa demak, sizni hech kim o'g'irlab olib kelmadi dedi. A o'g'irlamagan bo'lsangiz, chaqiruv qog'ozingizni ko'rsating menga dedi. BBC Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi tergovchisi Bobomurod Erkinov bilan bog'landi. Erkinov Malohat Eshonqulova Jizzaxga kelgan vaqtida unga 12-iyunga kelish haqida chaqiruv qog'ozi berilganligini aytdi va u tergov qilinmaganini bildirdi. Ammo Erkinov Malohat Eshonqulova nima sababdan o'z ixtiyoriga qarshi ravishda yoki Eshonqulova ta'biri bilan aytilganda o'g'irlab Jizzaxga olib kelinganligi haqidagi savolni ochiq qoldirdi. 12-iyun kuni Jizzax viloyat ichki ishlar bosh boshqarmasi o'z veb sahifasida jurnalist Malohat Eshonqulovaga YouTube'ga joylagan Karimovning hukumati muxolifat faolining joniga qasd qilgandi. Zomin hokimi uning nomiga qasd qildimi nomli materiali yuzasidan jinoiy ish ochilgani haqida xabar joyladi. Jurnalist sud va hokimiyat vakillarini o'ta og'ir jinoyat qilganlikda ayblab, tuhmat qilganlikda va haqorat qilganlikda ayblanmoqda. Xabarda aytilishicha, Eshonqulova tomonidan qoziman degani qo'linga termulib turadi. Ilingan isdan umidvor arvohdek o'tirgan qozilarga bu nafs qullari jig'ildon ovoralari kabi bir qator iboralari uchun jinoiy ish ochilgan. Malohat Eshonqulova unga bo'layotgan bosimlar zominlik muxolifat faoli Nishonboy Xudoyberdiyev hovlisining bir qismi Zomin tumani hokimi qarori bilan noqonuniy ravishda tortib olinganligi haqida chiqargan materiallari sabab bo'layotganligini aytmoqda. Jurnalist odam o'g'irlab ketish fakti bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Bosh prokurori Otabek Murodovga ariza bilan murojaat qilgan. Biz ham ayni masalada Bosh prokuraturadan izoh olish uchun murojaat qildik. Bosh prokuratura so'zchisi bu masala tekshirilayotganligini ma'lum qildi. Bu vaqtda esa Facebook'da yaqinda ochilgan profillar orqali Malohat Eshonqulovaga qarshi postlar qo'yish boshlanib ketgan. Ularning orasida jurnalistni haqorat qilgan postlarni ham uchratish mumkin.